assalomu alaykum hurmatli studentlar men israilova suhiba buribayevna ijtimoiy salomatlik umumiy gigiyena va ekologiya kafedrasining katta o'qituvchisiman bugungi ma'ruzamiz stomatologiya fakulteti 5 kurs talabalari uchun jamoat salomatligi va sog'liqni saqlashni boshqarish fanidan ma'ruzamizning mavzusi sanitariya epidemiologiya xizmatini tashkil etish tashqi muhitni sog'lomlashtirish qishloq va shaharlarni aholi turar joylarni sanoat korxonalarini sanitariya jihatdan obodonlashtirish kasbga oid va yuqumli kasalliklarni oldini olish aholi sanitariya madaniyatini yanada oshirish bo'yicha o'zbekistonda katta ishlar amalga oshirilmoqda ekologiya masalalari kasalliklarni oldini olish aholiga sog'lom turmush va ishlab chiqarish sharoitini yaratish atrof muhitni sog'lomlashtirish profilaktikasining asosiy va eng muhim masalalardan biri hisoblanadi profilaktika sog'liqni saqlashning asosiy prinsipi sifatida birinchi navbatda yuqumli kasalliklarning ommaviy ravishda tarqalishiga qarshi kurash sifatida namoyon bo'ladi keyin esa kasbiy kasalliklarni oldini olishga sanoat korxonalarida ishlovchi ishchi xizmatchilarni malakali tibbiy xizmat bilan ta'minlashga qaratilganligi bilan ajralib turadi hozirgi kunda profilaktika davlat jamiyat va tibbiy tadbirlar majmuini ya'ni aholini qulay shart sharoitlar bilan ta'minlashga tibbiy xizmatlar bo'yicha ehtiyojni to'la qondirishga qaratilgan sanitariya epidemiologiya xizmati muassasalari aholining turmush sharoitini mehnat yashash ovqatlanish atrof muhit holatini sog'lomlashtirish bo'yicha xalq xo'jaligi obyektlarida sanitariya nazoratini olib borish orqali umum jamiyat profilaktikasi bilan shug'ullanadi hozirgi davrda mamlakatimizda sanitariya epidemiologiya xizmati organlarining faoliyatini takomillashtirish va ularning samaradorligini oshirish bo'yicha quyidagi muhim vazifalar amalga oshirilishi lozim davlat sanitariya nazoratining samaradorligini oshirish sohaning strukturaviy tizimi va boshqaruvini takomillashtirish, soha faoliyatining huquqiy asoslarini mustahkamlash davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazining ish uslubi va shakllarini takomillashtirish xalq xo'jaligi obyektlarida olib borilayotgan tashkiliy va nazorat ish uslublar samaradorligini oshirish sanitariya epidemiologik tadbirlarni rejalashtirish va ularni yanada muvaffaqlashtirish davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazlari mutaxassisliklari faoliyati baholashning yangi uslublarini ishlab chiqish va tatbiq etish sanitariya epidemiologiya muassasalarida aholi xotirjamligini ta'minlashning asosiy prinsiplari atrof muhitni sog'lomlashtirish ovqatlanishini mehnat turmush dam olish ta'lim tarbiya berish sharoitlarini yaxshilashga qaratilgan qonunchilik sanitariya holatini yaxshilash va epidemiyaga qarshi tashkiliy tadbir majmuani amalga oshirish asosida odamlarning salomatligini saqlash va mustahkamlash huquqlarini kafolatlash xalq xo'jalik obyektlari texnologiyasi uskunalari va asboblarini transport vositalarini rivojlantirish joylashtirish loyihalash qurish va ishga tushirish chog'ida atrof muhit omillari aholi salomatligiga zararli ko'rsatishning oldini olishga qaratilgan faoliyatning ustuvorligini ta'minlash aholining sanitariya madaniyati darajasini oshirish sanitariya holatini yaxshilash va epidemiyaga qarshi tadbirlar ishlab chiqish va ijtimoiy faoliyatning majburiy qismi sifatida amalga oshirish mulkchilik shaklidan qat'iy nazar korxonalar muassasalar tashkilotlar birlashmalar va alohida shaxslarning sanitariya normalariga gigiyena normativlariga rioya qilmasdan ham sanitariyaga doir va epidemiyaga qarshi tadbirlarni amalga oshirmas natijasida aholining salomatligiga va atrof muhga yetkazilgan zararning o'rnini qoplash sanitariya normalari qoidalariga rioya etilishi va sanitariya gigiyena tadbirlarining amalga oshirilishi ustidan davlat sanitariya nazoratini olib borish o'zbekiston respublikasi mudofaa ichki ishlar vazirligining milliy xavfsizlik xizmatining va o'rta osiyo temir yo'llarining ishlayotgan va qurilayotgan obyektlarda idoraviy sanitariya nazoratining tegishli vazirliklar va idoralarning sanitariya epidemiologiya nazorati markazlarini amalga oshirishdan iborat davlat sanitariya epidemiologiya nazorati bosh boshqarmasining asosiy funksiyasi va vazifalari sanitariya epidemiologiyasi xizmati muassasalari profilli ilmiy tadqiqot tibbiy institutlari tibbiy bilim yurtlari ustidan ilmiy rahbarlik qilish respublikamizda sog'lom sanitariya epidemik muhitni yaratishda qaratilgan qisqa va uzoq muddatli milliy davlat dasturini ishlab chiqish hamda ularning bajarilishi ustida nazorat o'rnatish sanitariya va epidemiologiya sohasining ustuvor yo'nalishlarini aniqlash va ular asosida ilmiy tadqiqot institutlarida va oliy o'quv yurtining ilmiy yo'nalishlari bo'yicha ijtimoiy talablarni shakllantirish respublikada sanitariya gigiyenik va epidemiologik monitoring tizimini ishlab chiqishni tashkil etish koordinatsiya koordinatsiyash va amalda tatbiq etish yuqumli kasalliklarga qarshi aholini emlash va immunlash tizimining strategik va taktik rejasini ishlab chiqish sanitariya epidemiologiya xizmati organlari bilan mulkchilik shaklidan faoliyatidan turidan qat'iy nazar yuridik va jismoniy shaxslar uchun me'yoriy va instruktiv hujjatlar ishlab chiqishda ularning tasdiqlashga ishtirok etish yuqumli va yuqumsiz kasalliklarning profilaktikasi o'zbekiston respublikasi aholisining salomatligini saqlash bo'yicha davlat milliy siyosatini hayotga tatbiq etish bo'yicha chora tadbirlarni ishlab chiqish o'zbekiston hududida yuqumli va yuqumsiz kasalliklar profilaktikasi bo'yicha vazirliklar davlat va nodavlat tashkilotlari faoliyatini muvofiqlashtirish tegishli direktiv organlar belgilangan tartibda davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazlarining moddiy texnik bazasini takomillashtirish kadrlar bilan ta'minlashni yaxshilash bo'yicha taklif ishlab chiqish va tavsiya etish inson hayoti va salomatlikka zarar yetkazish mumkin bo'lgan yangi kimyoviy moddalar turmushda qo'llanilayotgan kimyoviy ashyolar biologik mahsulotlar yangi oziqqa qo'shimchalari oziq mahsulotlari va oziq xom ashyosini ishlab chiqishning yangi texnologiyasi oziqqa yangi turlarini kosmetik parfyumeriya va boshqa yangi mahsulotlarni o'tgan laboratoriyalar tomonidan laboratoriya tekshiruvga asoslangan holda ko'rib chiqish va ularni qo'llash bo'yicha gigiyenik sertifikatlashga nazorat qilish davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazlarining rahbarlari ustidan hamda sanitariya epidemiologiyasi masalalari bo'yicha yarim shaxslar va aholining xatlari shikoyatlari qabul qilinib ko'rib chiqish chet el investitsiyasi va texnologiyasini sanitariy epidemiologiya sohasini jalb etish bo'yicha xalqaro aloqalarda va tender komissiyalarida ishtirok etish o'zbekiston respublikasi qoraqalpog'iston respublikasi viloyatlar va toshkent shahar davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazlari o'z hududlarida aholi soniga qarab quyidagi toifalarga bo'linadi birinchi toifa ikki milliondan ortiq aholiga ikkinchi toifa bir milliondan ikki milliongacha bo'lgan aholiga uchinchi toifa besh yuzdan bir, yuz bir milliongacha bo'lgan aholiga va to'rtinchi toifa besh gacha bo'lgan aholiga tashkil etiladi birinchi toifa olti yuz mingdan sakkiz yuz minggacha bo'lgan toifaga ikkinchi toifa to'rt min yuz mingdan sakkiz yuz minggacha bo'lgan aholiga va uchinchi toifa to'rt yuz minggacha bo'lgan aholiga tashkil qilinadi shahar davlat sanitariya epidemiya nazorati markazlari quyidagi toifalarga bo'linadi birinchi toifa uch yuz mingdan ortiq aholiga ikkinchi toifa ikki yuz mingdan uch yuz mingtagacha bo'lgan aholiga va uchinchi toifa o'n mingdan ikki yuz minggacha bo'lgan aholini tashkil qilinadi qishloq tumanlarida davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazlari o'zlari xizmat ko'rsatayotgan aholining soniga qarab quyidagicha toifalarga bo'linadi birinchi toifa oltmish mingdan ortiq aholiga ikkinchisi o'ttiz mingdan oltmish minggacha bo'lgan aholiga uchinchi toifa o'ttiz minggacha bo'lgan aholiga tashkil qilinadi davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazining asosiy vazifalari tegishli tashkilotlar bilan birgalikda sanitariy epidemiologiya masalalarida aholining xotirjamligini ta'minlash va respublika hududida karantin va o'ta xavflinek infeksiya kirib kelishi va tarqalishini oldini olish xalq xo'jalik obyektlari texnologik qurilmalar va uskunalar hamda transport vositalarini rejalashtirish joylashtirish loyihalashtirish qurish va foydalanishni topshirish paytida aholi salomatiga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan tashqi muhit omillarini oldini olish bo'yicha ogohlantiruvchi sanitariya nazoratini o'tkazish aholining sanitariya madaniyatini oshirish ishlab chiqarish va ijtimoiy faoliyatning asosiy tarkibiy qismi bo'lgan sanitariya va epidemiyaga qarshi tadbirlarni o'tkazish davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazining bo'limlari mehnat gigiyenasi bo'limi ovqatlanish gigiyenasi bo'limi kommunal gigiyenasi bo'limi bolalar va o'smirlar gigiyenasi bo'limi epidemiologiya bo'limi ogohlantiruvchi va joriy sanitariya nazorati barcha loyihalashtirilayotgan obyekt va inshootlarni ro'yxatga olish qurilish uchun ajratilgan yer maydonlarida rozilik berish qurilish obyekti inshootlarining loyihalarini ko'rib chiqish va gigiyenik xulosalarni berish va tasdiqlash qurilish mobaynida obyektlarning tasdiqlangan hollarda mos holatda qurilayotgan muntazam nazorat qilish qurilgan qayta jihozlangan obyektni inshootlarni qabul qilishni ishtirok etish ogohlantiruvchi sanitariya nazorati sanitariya gigiyenik muhitda atmosfera havosi suv havzalari va tuproqni muhofazalash va aholini ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'yicha ham olib boriladi ogohlantiruvchi va sanitariya nazorati ogohlantiruvchi sanitariya nazoratini olib borish davomida barcha sanoat xom ashyolarini oziq ovqat mahsulotlari kiyim kechak sovun maktab partalari bo'yoqlar va boshqa aholi salomatligiga salbiy ta'sir o'tkazish mumkin bo'lgan moddalar materiallarga sanitariya gigiyenaik normativlar me'yorlar qoidalar va davlat standartlarini o'rnatish kimyo sanoati ishlab chiqarilayotgan yangi kimyoviy mahsulotlar kimyoviy xomashyolarning gigiyenik baholash va davlat standartlarini belgilash barcha yangi ishlab chiqarilayotgan biologik predmetlarni tirik va o'lik vaksinalar tashxislovchi zardoblar profilaktika va davolash maqsadida ishlatilgan bakterifaklar toksinlar anataksinlar va sanitariya gigiyenik me'yorlari va qoidalarga mos kelish ustidan va ularga eng yuqori darajada zararsizlikni o'rnatish joriy sanitariya nazorati davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazlarining kundalik olib borilayotgan faoliyatini belgilaydi mehnat sharoitlarini sanitariya gigiyenik jihatdan o'rganish ishlab chiqish sharoitiga gigiyenik jihatdan baho berish ikkinchidan tashkilotlar kommunal muassasalar o'quv yurtlar bolalar muassasalari ishlab chiqish jamoat va madaniy maishiy binolarda sanitariya gigiyenik me'yorlar va qoidalarga rioya qilish bo'yicha doimiy muntazam ravishda laboratoriya nazoratini olib borish u yoki bu salbiy omillarni aniqlash ularni kamaytirish va obyektlar holatini yaxshilash bo'yicha chora tadbirlar ishlab chiqish ishchilar xizmatchilar va bolalar o'smirlar orasida kasallanish shikastlanish holatini o'rganish kasbdan zararlanish kasb kasalliklarini oldini olish va profilaktika bo'yicha chora tadbirlarni ishlab chiqish profilaktik ko'riklarni tashkil etish va ularni o'tkazish o'smirlar va ayollar mehnatni sanitariya qonunchiligiga qattiq rioya qilinayotgan bo'yicha nazorat o'rnatish bolalar va o'smirlarning normal jismoniy rivojlanishi uchun ularning salomatligini mustahkamlovchi va to'liqligicha fiziologik talablarga javob beruvchi sharoitlarni har tomonlama chuqur o'rganish maktabda bolalar muassasalarida bolalarning kun tartibi va ularni o'qitish gigiyena qoidalariga mos kelishini nazorat qilish suv suv havzalari va tuproq holatlaridagi gigiyenik jihatni o'rganish va nazorat qilish chegaralarning sanitariya muhofazasini ta'minlash oziq ovqat mahsulotlarini ishlab chiqish va uni tashish saqlash hamda sotish davrida sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilish aholining ratsional ovqatlanishini tashkil etish bo'yicha chora tadbirlarni ishlab chiqish va ularni amalga tatbiq etish korxonalarning ishlashiga sanitariya madaniyatini oshirish bo'yicha kompleks tadbirlar ishlab chiqish va ularni o'tkazish majmua rejada jamoat shartnomalarini ko'rsatilgan sog'lomlashtirish tadbirlarining bajarishi uchun nazorat o'rnatish va ushbu tadbirlarning samaradorligini o'rganish sanitariya gigiyena me'yorlariga mos keladigan sog'llantirish bo'yicha reja vazifasini ishlab chiqish sanitariya qonunlarini buzganlik uchun javobgarlik mulkchilik shaklidan qat'iy nazar korxonalar muassasalar tashkilotlar birlashmalar mansabdor va boshqa shaxs quyidagi hollarda o'zbekiston respublikasining qonunlariga muvofiq ijtimoiy va ma'muriy javobgarlikka tortiladi tuproq atmosfera havosi oziq ovqat mahsulotlari ish olib borilayotgan joy havosi suv bilan ta'minlashning oziq va yer osti manbalarini aholi tomonidan madaniy maishiy maqsadlarda foydalanadotgan suv havzalari hamda suv omborlarining qirg'oqlardagi kimyoviy fizikaviy biologik va boshqalar tarzda ifloslantirish uchun sanitariya me'yorlari qoidalarini gigiyena normativlarini hisobga olmagan holda aholining salomatligini muhofaza qilish sanitariya epidemiya masalalarida aholi xotirjamligini radiatsiya xavfsizligini ta'minlashga doir normativ texnikaviy hujjatlarni ishlab chiqqanligi uchun yangi xom ashyo turlari texnologiya uskunalari jarayonlar va asboblarni oziq ovqat mahsulotlari hamda oziq ovqat xom ashyosi sanoat buyumlari binokor materiallar ion hosil qiluvchi nurlanish manbalari kimyoviy moddalar va mahsulotlarni biologik vositalari oziq ovqat xom ashyo oziq ovqatli mollar dori darmonlar bevosita tegib turadigan idishlar va boshqa materiallarni bu materiallardan tayyorlanayotgan buyumlarga atir upa, pardoz mahsulotlari hamda xalq iste'mol mollari tibbiyot va Ino biologiya dori darmonlarini ishlab chiqish va qo'llashga doir normativ texnik hujjatlarda o'zbekiston respublikasini bosh davlat sanitariya vrachi bilan kelishmagan holda ishlab chiqqanligi uchun korxonalar binolar va inshootlar transport vositalari suv ta'minotlari kanalizatsiya va oqava suvlarni tozalash tizimlarida girotexnika inshootlari boshqa obyektlarda sanitariya gigiyena qoidalari me'yorlari rioya etmagan holda va davlat sanitariya nazorati idoralari bilan kelishilmagan turgan holatda qayta ko'rilganligi uchun yer uchastkasida davlat sanitariya nazorati idoralari bilan kelishilmagan turib yangi qurilish obyektlarini qayta qurish kengaytirish uchun foydalanganligi uchun davlat sanitariya nazorati idoralarining ruxsatsiz obyektlardan qabul qilinganligi va foydalanishga topshirlganligi uchun oziq ovqat xomashyo va mahsulotlar sifatini qo'yilayitgan talablarga rioya etmaganligi tarkibida inson hayoti va salomatligi uchun xavf bo'lgan zararli biologik kimyoviy va boshqa moddalar birikmalar belgilangan gigiyenik normativlarning yuqori bo'lgan mahsulotlarni ishlatganliklari uchun oziq ovqat xom ashyo oziq mahsulotlarni ishlab chiqarish saqlash tashish va sotish orqali sanitariya me'yorlarini qoidalarini gigiyena normativlarini buzganligi uchun qishloq xo'jaligi ekinlari va hayvonlarni o'sishini tezlashtirayotgan moddalarni o'simliklarni himoya qilishning kimyoviy biologik vositalarini oziq ovqat xomashyosiga oziq ovqat mahsulotlariga dori darmonlarga tegib turayotgan idishlar va boshqa materiallar yem xashakka qo'shib berilayotgan oziqa moddalarini davlat sanitariya nazorati idoralarining ruxsatsiz ko'rganligi uchun chet eldan olingan texnologiyalar materiallar xom ashyo va mahsulotlarni yetkazib berish sotish va ulardan foydalanish sanitariya me'yori qoidalarini va gigiyenik normativlarni buzganliklari uchun xo'jalik ichimlik suv ta'minoti markazlashtirilgan tizimlar orqali berilayotgan suv sifati gigiyena talablariga mos kelmaganligi uchun suv havzalarda ro'zg'orda va maishiy maqsadlarda foydalanganda suvning sifatini sanitariya me'yorlari va talablariga mos kelishini ta'minlaganliklari uchun aholi punktlari va hududlarni saqlashning sanoat qishloq xo'jaligi va qishloq ro'zg'or chigitlari va shu jumladan radioaktiv va zaharli moddalarni to'plash saqlash tashish va qayta ishlashning sanitariya qoidalari buzganligi uchun atmosfera havosini muhofaza qilishning sanitariya me'yorlari qoidalari va gigiyena normativlarini buzganliklari uchun barcha tipdagi ta'lim muassasalari sog'liqni saqlash va ijtimoiy ta'minot muassasalari va boshqa muassasalarga hamda korxonalarda sanitariya me'yorlari qoidalar ko, va normativlarga rioya etmaslik uchun radioaktiv moddalar ion hosil qiluvchi nurlanish kabi ishlashda shuningdek radioaktiv chigitlarni ko'mib tashlash chog'ida radioaktiv xavfsizlikni me'yorlarini va sanitariya qoidalarini buzganlik uchun yuqumli va parazit kasalliklarni tarqalishini oldini olish va ularning tugatish chora tadbirlarini bajarmaganliklari uchun davlat sanitariya epidemiologiya idorasi va muassasalarning yo'nalmalari va sanitariya gigiyena tibbiy biologik texnologik sotsiologik va boshqa maxsus ekspertizalar o'tkazishdan asossiz bosh tortganliklari uchun tibbiy ko'riklardan o'tmagan yoki salomatligi tufayli mehnatga yaroqsiz deb topilgan shaxslarga ishlashga ruxsat berganganligi uchun ayrim toifadagi fuqarolar majburiy tibbiy ko'rikdan o'tmaganligi yoki ko'rikdan o'tib muddatini buzganliklari uchun davlat sanitariya nazoratini amalga oshiruvchi idoralar va muassasalarning ko'rsatmalari xulosalari va qoidalarini bajarmaganliklari uchun obyektdagi sanitariya gigiyena holati epidemiya vaziyati va radiatsiya holatini aniqlash uchun zarur bo'lgan materialni berishdan bosh tortganligi uchun davlat sanitariya nazoratini amalga oshirishda idoralar va muassasalar tomonidan yopib qo'yilgan obyektlarni muhrlarini buzib tashlagan va ishni qayta boshlaganliklari uchun ishchi va xizmatchilarning ayrim toifalari shuningdek yakka tartibdagi mehnat faoliyati bilan shug'ullanuvchi shaxslar majburiy gigiyena ta'limotidan o'tish to'g'risida qonun talablarini buzganligi uchun mulkchilik shaklidan qat'iy nazar sanitariya qoidalarini buzishga aybdor bo'lgan korxonalar muassasalar tashkilotlar birlashmalar va alohida shaxslar shikastlangan davolash va ularning salomatligini tiklash davolash profilaktika tadbiriga sanitariya holatini yaxshilashga va epidemiyaga qarshi tadbirni amalga oshirishda sarflangan xarajatlarni o'zbekiston -sar respublikasining qonunlariga muvofiq to'lashlari shart e'tiboringiz uchun rahmat